Turkmanlar O'zbekiston hududida qadim zamonlardan beri yashab keladilar. Ular o'zlarining ko'p asrlik madaniyati va an'analarini saqlagan holda yurtimizning ko'p millatli yagona oilasiga uyg'un tarzda qo'shilib ketganlar. Turkmanlarni o'zbek xalqi bilan tili va tarixiy ildizlarining yaqinligi, shuningdek ikkala xalq uchun umumiy bo'lgan epos, afsona va xalq dostonlari birlashtiradi. Mamlakatimizda yashaydigan 200 mingdan ortiq turkmanlar o'z milliy madaniyatlari, tili, an'analari va urf-odatlarini asrash hamda rivojlantirish bo'yicha konstitutsiyaviy huquqlarini 2001 yil 7 may kuni tashkil etilgan Respublika Turkman madaniy markazi orqali amalga oshiradi. Bugungi kunga kelib, ushbu markazning tarkibiy tuzilmasi hisoblangan Qoraqalpog'iston Respublikasi Turkman madaniy markazi, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryo, Toshkent viloyatlari va Toshkent shahridagi hududiy bo'linmalari faoliyat yuritib kelmoqda. O'zbekistonda yashayan turli millat vakillari bilan birgalikda biz turkman millat vakillari ham yashayan davlatimizning milliyligini, dastur-dasturini, dilini hurmat qo'ymoq bilan bir qatorda o'zimizning dastur-dasturlarimizni, inomamalarimizdan, ota-bobolarimizdan kelgan dastur-dasturlarimizni, dilimizni saqlab qolmoq uchun davlatimiz tomonidan ahli mumkinchiliklar darajalab berilgan va bu mumkinchiliklardan biz turkmanlar ham bu kunda to'g'ri foydalanib kelyar. Bu bo'limlarimizda ina dili mide dastur-dasturlarimizni, inomamalarimizda ota-bobolarimizdan kelgan dastur-dasturlarimizni, milliyligimizni taqlab qolmoq uchun harakat edir. O'zbekistonda yashayan taliblarimiz dal aytsam Turkmenistondan kelib ham taliblarimiz bilim olyarlar. Va Turkmenistondan kelgan taliblarimiz uchun ham O'zbekiston tomonidan, O'zbekiston davlatining tomonidan o'qimoq uchun aqli mumkinchiliklar doradilib berilgan. Turkman madaniy markazlari o'qitish turkman tilida olib boriladigan 40 dan ortiq maktablarga ko'maklashadilar. Ushbu maktablar uchun mutaxassislar Qoraqalpoq davlat universitetining turkman filologiyasi fakultetida, Ajinios nomidagi Nukus pedagogika institutida boshlang'ich sinflarni tayyorlaydigan fakultet faoliyat ko'rsatmoqda. Bundan tashqari, mamlakatimizda turkman tilida bir qator gazeta va jurnallar chop etiladi. Yoshlar bilan ishlash dasturi doirasida markazlar qoshida havaskor badiiy jamoalar tashkil etilgan. Turkmanlar milliy urf-odat va an'analariga sodiq qolib, ayniqsa glamdozlikni qadrlaydi. Elbette bugün kunda O'zbekistonda yashatagan Türkmenin milliy bayligi, halimiz, el hunarlarimiz, gelin qiyillarimizin, denalarimizin Türkmen libaslarına, yakalarına koyulan el keçteleri, yakaları hem bugün kunda ayal gelin qiyillarimiz tarafından hem yattan çıkarılmadık. Bizim en milliy bayligimizin biri bu halıdır. Halini görüp duruşumuz yalak verdi, halarımız yünlenemediler, sonra yüpektenemediler, xalini hem yüptökten hem yünlenemediler, dokolya. Xali bir görüşümüz yalak inhaşu xalda. Xalinin dokolşu bir şeyle görmeye bir ansat yanıktır. Ama bu xalini xala denalarımız öldürün, ayal gıyılarımız öldürün mehrini, tüygütünü. Bu xalada aydılmadık aydımları, çalınmadık sağlar yatır. Kəbir şun yalak bir vaxtlar bolya şu xali bilen oturup kurunlaştın, derdin aytsanam bolya şu xali bilen. Markaz va uning bo'linmalari yurtimizda nishonlanadigan Navro'z, Mustaqillik kuni hamda umumxalq bayramlarida faol qatnashadilar. Boshqa jamoat va davlat tashkilotlari ishtirokida turkman tilining asoschisi, buyuk shoir va alloma Maxtumquli xotirasiga bag'ishlangan tadbirlar o'tkazilishi an'anaga aylangan. O'zaro hurmat, ishonch va manfaatli hamkorlik tamoyillariga asoslangan o'zbek-turkman munosabatlarining rivojlanishiga ko'maklashish barobarida markazlar jamoatchiligi tomonidan har yili o'zbek-turkman do'stligi kechalari tashkil qilinadi. O'zbek bilan turkman millati bir ozgina tilida o'zgarish bo'lmasa, bir xil deganday, baribir turkman millatidagi urf-odatlar, boshqalar o'zbek millatiga nisbatan ozgina qiyinroq desak ham bo'ladi, boshqacharoq desak ham bo'ladi. O'zi turkman tilining o'zi men ko'p narsalarda, ko'p joyda e'tibor berdim. Turkman tilini gapirish boshqa tillarga nisbatan qiyin. Lekin turkmanlarning boshqa tillari gapirishi oson. Mana shu narsaga e'tibor berdim-da. Mana hozir bizani xonadonda ko'rib o'tiribsiz, mana qizlarimiz, kelinlarimiz mana yig'ilib bugungi qanday bir bayram dasturxonimizda, albatta to'ylarda, marosimlarda, bayramlarda yig'ilamiz. Kelinimiz o'zbek millatidan, lekin mana ko'nikib u buyog'ini o'zlaridan so'raysiz. Bizning kelinimiz
özümüzün Qoraqalpog'iston Respublikası To'rtko'l tumanida yashaydigan o'zbeklar ikkala udumni ham biladiganlar. Balkim shuning uchun ko'rgandir. Xudoga shukr, mana nevaramiz bor. Yaxshi kelinimiz, qizimizdek uyimizda, xizmatimizda yurishibdi. Avvalambor umrlari uzoq, baxtli bo'lsinlar. Turkman millatiga kelin bo'lganman, lekin umuman menda qiyinchilik bo'lmagan. Turkman millati oilasida yashashga, chunki urf-odatlarimizda, mana bu shevalarimizda tayinli farqi yo'q umuman olganda. Ovqat pishirishda ham umuman farqli jihatimiz yo'q. O'zbek milliy taomlarimiz bilan turkman milliy taomlari deyarli farq qilmaydi. Ko'nikib ketishimda avvalambor qaynona onajonim, qaynona otajonimlar ko'p yordam berganlar, tushunmagan joylarimni ko'p so'rab anaqa qilganimda tushuntirganlar hammasini. Hozir juda ham baxtli yashayapmiz, Xudoga shukr. Turkman millati, mana qarindoshlarimiz hammasi ko'nikib ketishimda juda ham yordamlar tekkan. O'zbek turkman xalqlari o'rtasidagi do'stlik rishtalarini yanada mustahkamlash, ko'p asrlik tarixiy madaniy aloqalarni bog'lab turgan mamlakatlarimizning yaxshi qo'shnichilikka asoslangan o'zaro hamkorlikni kuchaytirish orqali xalqimizning milliy an'analari va urf-odatlarini saqlashga yurtimizda alohida e'tibor qaratiladi. Turkmanlarning milliy taomi dog'rama deyiladi. U shohona taom hisoblanadi. Bu Türkmen milli naharımızı nəhili tayarlanışını düşündürüp veriyen. İlki bilen duzu suva Türkmenler de qurup etir diye Özbekler de kelpetir deyip aydılar. Bu qura adi suva duz salıp, unumuzu salıp, hamir ediyiz, yumuşaqraq tutup. Bunu üy şaraitinde ben tayarladım. Tamdırda etse hasam unut oluyor. Onu maydalap, doğralar ene şunga alaqı. Ondan sonra naharımızı qaynatma şorba edip pişiriyiz. İçine dinge soğan, et salıp qaynatıp pişiriyiz. Et yumuşak pişiyence. Eti pişenden sonra onu alıp maydacık edip doğrayarız. Nane mengdedip. Sonra onun üstünden salmak için 5-6 tane soğanı maydacık edip doğrayarız. Bu Özbeklerimizin narın, naharının, bunlar da hamirin özüne narın bile eti aralaştırıyor. Bizde narın, hamirinin oranına nan salınıp ediliyor. Öz şaraitimizde ayda 2-3 kez hem öz uyumuzda pişirip yiyoruz. Bu Türkmen naharımızın en milli naharımız şu. Doğrama deyip aydılıyor bunun adını. O'zbeklar to'y marosimlarda pishiradigan bo'g'irsoqni turkmanlar pishma deb atashar ekan. Bu pishma bu turkman nig'matlarimizdan biri bo'lar. Biz buni hayit bayramlarida, narakalarda, to'ylarda pishiryas. Bu pishmani pishirishimiz uchun bizlari meska yog'i, yumurtqa, suyut salmalı bo'lyas, drojoda salmalı bo'lyas. Xamirimiz hozir biz o'ngishda tayyorlab oldik. Men hozir sizlarga tayyorlanmog'ini ko'rsatib beraman. Xamirimiz tayyor bo'lgandan so'ng azroq benzin olmalı, azroq azitmalı, zavolalab, yoyib, kesib, paxta yog'ida qizdirib pishirib olyas. Biz xamirimizni hozir benzinni olya, benzinni olgandan so'ng zavolamalı, zavolandan so'ng yoyib, qizib turgan yog'imizni atib pishirib olyas. Biz hozir xamirimizni etib bo'lganimizdan so'ng azroq zavolalab, benzinni olamizni olgandan so'ng yoyib, kesib oson yog'ni atib olyapsiz, qizib turgan yog'ni o'joqda atib olyapsiz. Palov Markaziy Osiyo mintaqalarida eng ko'p tarqalgan taom turi. Shu jumladan u o'zbeklarning sevimli, ta'bir joiz bo'lsa, milliy taomi sanaladi. Palovni oddiy xalq tilida osh ham deb ataymiz. O'zbeklar zig'ir osh, choyxona palovi tayyorlasak, turkmanlar palovlari biznikidan biroz farq qilar ekan. Bizning ham milliy naharimiz palov hisoblanadi. Biz yuni palovimizni no'xat salmayas, vezira salmayas. Biz ham yuni shu oq yog'i qizdirib, kashir to'g'rayas, qizil kashir, sar kashir aralashtirib, burunchimizni shu mezish burunch o'zimizning turkman burunchimizda pishiryas. Shu o'zbeklar ko'lin mezish bo'lyap. Turkmanlar ham o'zbeklarga o'xshab xonadonida non yopishadi. Hatto O'zbekistonning poytaxti Toshkentda turishsa ham, ular tandirda non yopishar ekan. Turkmen millatimiz ham o'zbek millatlari yaniq tandir nonni yopib yeyib, shuni xamirni esasan suyut salyoq eng ulug' eng aziz bo'lgan chorog'imiz turkmen chorog'ini biz ham shu salingan masalliqlari esasan suyut salyoq, yog' salyoq,
ajit salyaq shunga qarab o'zining tabinda xamir etdik. Xamirimiz ham hamma zot o'zining me'yorida bo'lmalı, issi sovug'ina qaramalı. Issi sovug'ina, qatiy yumshoqligina, hammasi me'yorida o'zining normasida bo'lsa, nonimiz ham o'ngib chiqiyor. Inhabi hazir men vaqtim yig'dayna qarab tayyor edilim xamir oldim. Shunyani zavallari ajratib olyaq, yasab tandira chiqishdan o'ngishda bir 15-20 minut denjin oldiryaq. O'nga chelli iloji bo'lsa tandirimizni tayyorlab tursog'im bo'lyaq. Shunyani nami bilan yasab olyaq. Xamirimiz 1,5 soatlardan achigandan keyin tayyor bo'lgandan keyin mana bunaqa zavala qilamiz. Zavala qilib bo'lib, ozgina damini oldirib, keyin yoyishga o'tamiz. Yoyib ham yana bir 20 minut, 30 minutlar qo'yib, tandirimizga chiqamiz. Un tayyor bo'lgandan keyin non yopishni boshlaymiz. Boshqa o'zbek og'aylar nonimdan farqi bo'lmaydi, prosta tandirimiz va nonimizning ulug'chiligida farq bo'ladi. Alla qaysi elda, qaysi tilda aytilmasin. Eshitgan odam yuragida hasrat va hayajon jo'sh uradi. Alla bo'lajak yigitga quvvat, qizga esa hayo va iffat baxsh etadi. Alla turli tillarda aytilishi mumkin, ammo uning zamirida bir narsa, onaning farzandiga cheksiz mehr va muhabbati yotadi. Alla Toshkent shahrida ko'rkam Ashxobod bog'ining ochilgani, Xorazmda Ulli hovli, O'zbekiston Turkmaniston turizm majmuasi tashkil etilgani, xalqlarimiz o'rtasidagi do'stlik rishtalari tobora mustahkamlanib borayotganiga yorqin misoldir. Ashxobod sayilgohini ko'zdan kechirsangiz, u yerdagi turkman milliy an'ana va qadriyatlarini ifoda etuvchi turli kompozitsiyalar tashrif buyuruvchilarda o'zini go'yo Turkmanistonda yurgandek taassurot qoldirishi shubhasiz. Turkmanlar har bir o'tkazayotgan tadbirida Turkmaniston xalq milliy hunarmandchilik namunalari ko'rgazmasini namoyish qiladi. Biz turkmanlarning milliy boyligimiz bu xalchilikdir. Xali bizning milliy boyligimiz hisoblanadi. Xali qo'yning yungidan edilar. Ilk bilan qo'yni qirqib olar, qo'yin yilini ikki faslda qirqilar, yozda hamda Güyük paslında. Güyük paslında qırqılan yünglərdən biz keçi etdiyəriz. Yazdı qırqılan yünglərdən olsa, şöydüb yüngü qırqıb, yuvub, şöydüb darab, sonda pişkə edib, ton pişkəni şöydüb iqriyəriz. İqrib şundan yüb yaxayıq. Qoyunda iki türlü renk bolya, qarı həmdə ağ. Aq gün bilen qarani boyamaq şərtlər halıda işletmək üçün. Beylik renkləri olsa, aq günlərdən boyab alsa olar. Qaysi Türkmen bilen gəpləşməyin, Özbek və Türkmen xalqının tarixi və mədəniyyəti müştərək, urf odat və ənənələri oxşaşligi, ajdodlarımızning ilmi ijodiy merosi xalqimizning umumi mulkiga aylangani, o'zaro madaniy gumanitar aloqalar faollashgani mamlakatimiz o'rtasidagi mustahkam hamkorlikka asos bo'layotganini ta'kidlaydi. Toshkentda yashayotgan turkmanlarimiz, qo'shnilarim,
o'zbeklarim bor, ruslarim, qirg'izlarim bor. Ishxonamiz ham durabil beton, shunaqa ko'p millatli korxona. Mana o'g'limni uylantirganman, bitta o'g'lim, bitta qizim bor, mana nabaram. O'zbekistonda yaxshi yashashimiz uchun mana barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Yil ham bir turkman millat vakillari uchun ham tarixiy voqealari bay yil bo'ldi. O'zbekistonda yashayan turkman millat vakillari bilan ikki prezident bilan do'stligimda bizning ham qatnashmog'imiz bizning uchun bir ingli baxt bo'ldi va bu do'stlikda biz O'zbekistonda yashayan turkman millat vakillarini dörödilib berilgan mumkinchiliklari o'z bizonjimiz bilan va ikki davlatning prezidentlarining do'stlikli dog'onlikli ara qatnashig'i el yurt baxtvidi uchun albatta bargan bir ingli ishlarim bir deb xatob edyan. Asrlar davomida bir daryodan suv ichgan o'zbek va turkman xalqlarini umumiy tarix bog'lab turadi. Shu yurtda umr guzaronlik qilayotgan boshqa millat va elat vakillari singari turkman xalqlari ham mamlakat istiqboli yo'lida hamjihatlikda istiqildan mehnat qilmoqda. Turkman do'tori albatta turkmanlarning milliy g'ururi, har bir xalq o'zini milliy albatta musiqa asboblari bo'ladi, turkmanlarning milliy g'ururi hisoblanadi. G'azal mulkining sultoni Alisher Navoiy bobomizni albatta eslab o'tamiz. Turkmanlarni turkmanlar daydiliya, turkmenning beyga xildar tuyg'uli o'g'li Maxtumqul Firog'iy. O'shani ham aytib o'tamiz. Maxtumqul albatta o'z navbatida buyuk mutafakkir Alisher Navoiyga juda ham hurmat qilgan, juda ham hurmat ko'rsatgan, ehtirom ko'rsatgan, o'zini asarlarida aytib o'tgan Navoiyni. O'z navbatida turkman baxshlari ham albatta Navoiyga juda ham ehtirom ko'rsatgan. Mana turkman dutorini eng baland pardasi, eng baland pardasi Navoiy pardasi deb nomlanadi. Albatta qays o'z Navoiyni eng yaxshi ko'radigan ikki xalq bo'lsa dunyoda, o'sha xalqning bittasi turkman, biri turkman xalqi bo'ladi. Qo'shiq bilan boshlaymiz. Turkmanlarning albatta milliy g'ururi Maxtumqul, iftixori Maxtumqul Firog'iyning so'zlari bilan bir nasihat qo'shiq aytib beramiz.